Go'zal! Damingni ol! I? Bo'tda tepadan qarasam, shaharda chiroyli qizlar ko'p ekan. Yo'q. E. Shular bilan gaplashib yuravering bo'lmasam. Voy. Ey, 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 hazillashdimi? Voy, voy, voy. Siroj aka? Siroj aka, Siroj aka. Tema, tema, belim ketdi-yu. Nimaga o'zingizni tashladingiz? Jinniroqmisiz? Voy, ko'rdingmi? Isbotlayman dedim-ku. Isbotlashingiz shart emas edi, shundoq ham ishonar edim. Endi san uchun hamma narsaga tayyorman mana. Tashiyman deb o'ylaganim ham yo'q. Oyog'im sirpanib ketdi. A? A yo'q, ko'tar, ko'tar, hech narsa, ketdik. Kerak edi shu sizga. Ko'tar, ey, palakat. Yaxshimisiz? Hech qayerda og'rimayaptimi? Ke, yordam ber. E, sevgingga o't tushsin. Men aytdimmi tashlang deb?